Bugungi obzorimizda 1.4 sotiqni tashkil etadigan bывший общий dvorimiz sotuvga chiqdi. Hozir qisqa video obzorini ko'rsatib o'taman. Undan oldin joyini tushuntirib o'taman. Samarqand shahri O'zbekistonskiy ko'chasi, shundoq Infinbankda yonidan kiraverishda, to'g'risida Avesto kafesi ham bor. Shunday yonidan kiraverishda chap tomonda mana shunday общий двор bo'lyapti. Bывший общий двор, kiraverish, mashina bemalol kiradi. Zaезд mashina есть. Endi ichki tomondan ko'rib o'tamiz. Mana bu ichki tomondan orqamda turgan to'liq fasad sotilayotgan qismimiz bo'lyapti. Hovlimizning sotilayotgan qismi. Hozir ichkarini ko'rib o'tamiz. Ichkari tomonda bitta oshxona hamda 4 ta xonadan iborat. Keling ko'rsataman. Bu yerdan kirganda 2 ta xona bor. Bu oshxonamiz bo'lyapti, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Hisoblagichlar hammasi hujjatlari joyida va bu yerda ham ichma-ich 2 ta xona bor. Olib shaharning yaxshi joyida pad biznes, pad ofis ishlatsangiz ham bo'ladi. Olib boshqa narsa qursangiz ham bo'ladi. O'zingizga mos sharoit yaratib olishingiz mumkin. 69500 deb narx qo'yilgan. Albatta kelishtirib beriladi. Sizni qiziqtirgan bo'lsa, quyida raqam yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.